Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi ruhli tarozimiz, ya'ni 1,5 metrga 1,5 metrlik bu tarozimizni har xil razmerlari bor. 1 metrga 1 metr, 1.25 ga 1.25. Bu tarozimiz eni ham uzunligi ham 1,5 metrga 1,5 metr. Xolodilniklar uchun ruhli tarozi deyiladi. Mana ko'rib turganingizdek, har bitta toshimiz 20 kilodan. Mana 5 ta toshimiz bor. Mana kilosi 100 kilo. Tarozimizni ko'tarish tonnasi 2 tonnalik bo'ladi. Zapchastlar Turkiyaniki, 2 yil garantiyasi bilan chiqadi. Bu tarozimizni narxini bilish uchun mahallaga mendan spravka yoki qon analiz topshirish shart. Biz bu tarozimizni narxi 580 dollar chiqadi. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz bor, kelishilgan holda. Bizning manzil Namangan viloyati Pop tumani. E'tiborlaringiz uchun hammaga rahmat.